Dori ulumning manhaji qandoq? Dori Istanbulning manhaji ikkita manhaj bor. Fiqhiy jihatdan o'sha Farg'ona maktabi manhaji hisoblanadi. Misol uchun birinchi kitobimiz o'zbek tilida birinchi kitobimiz Sabotul Ojizin. Sabotul Ojizinni o'qishadi, yodlashadi, ham ma'naviy jihatdan, ham ruhoniy jihatdan tarbiyadagi birinchi kitob Sabotul Ojizin bo'lsin deymiz. Hozirgacha madrasalarimizda, vatanimizdagi madrasalarda o'qitib kelinadi bu kitob. Undan keyin Muxtasarni o'qishadi. Undan keyin Quduriyni va undan keyin Kanzu Daqoiq, undan keyin Sharhul Buqoyi, undan keyin Hidoya. Ya'ni 100% Arvona maktabi. Hadisni ko'radigan bo'lsak, hadisda ham xuddi shunday. O'zimizning Mavron Nahr ulamolarining hadis kitoblarini o'qishadi. Buxoriyni, Imom Buxoriyning sahihlari, Imom Termiziyning sunanlari mukammal o'qitiladi. Arab tilida Mabda'us sarf, Mabda'un nahv, Mabda'ul qiroat kabi o'zimizning asosiy kitoblardan boshlanib va kofiya o'qitiladi, Sharhunda jami o'qitiladi, hatto alfiyagacha yodlab o'qitiladi. Aqidada bo'lsa Badul Amoni. O'shi hazratlarining Badul Amoni kitoblari Mulla Abdul Qorining sharhi bilan va Hazrat Nasafiyning Aqoidun Nasafiy kitoblarining ikki marta o'qitamiz. Boshida ustozimiz Hamza Bakri hafizahullohning talxisi bilan, ya'ni yengillashtirib bergan usullari bor. Yengillashtirib bergan bir qisqagina matnlari bor. O'shani o'qitamiz. Keyin chalik matnni o'zini o'qitamiz. Keyinchalik Taftazoni rahmatullohi alayhining sharhlarini ham o'qitamiz. Imom Tahoviyning Aqidat Tahoviylarini G'aznaviy sharhi bilan o'qitamiz. Va Nasafiy rahimahullohning at-tamhidlarini o'qitamiz. Lomishiy rahimahullohning ham tamhidlarini o'qitamiz. Aqidada taxassusda davom etadigan talabalarimiz uchun Sharhul Aqoiddan keyin Al-i'timod fil i'tiqod bor, undan keyin Tafsiratul Adilla bor, undan keyin Imom Maturidiyning Kitobut Tawhidlari bor. Va Ash'ari aqidasidan ham bexabar qolmasin deb mutaxassislikka o'tgandan keyin Al-i'tiqod fil iqtisod, Al-i'tiqod fil i'tiqod Imom G'azzoliy kitoblarini o'qishadi. Taxassusda aqidada davom ettirmaydigan talabalarimiz bo'lsa Ummul Barohin kitobini o'qishadi. Tafsirda Jalolayn, Nasafiy, Zamaxshariy kitoblarini o'qishadi. Ha, hadisda Mishkotul Masabih asosiy kitoblardan biri hisoblanib, Mulla Aliul Qori hazratlarining sharhi bilan birga. O'zi aslida 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi sinflarning darsliklari haqida batafsil darsma-dars, kitobma-kitob aytib berganmiz. Agar munosib bo'lsa, do'stimizdan iltimos qilamiz, kommentga o'shalarni tashlab qo'ysa, inshaalloh taolo nur ustiga alo nur bo'lgan bo'lar edi. Batafsil ko'rib chiqishingiz mumkin. Har bir yil dasturi manhaji haqida 1 soatlik suhbat qilganmiz talabalarimiz bilan birga. Manhajimiz Qadim Buxoro va Qadim Farg'ona maktabining manhajlaridir. Zamonaviy kitoblardan ba'zi kitoblarni qo'yganmiz. U manhajga o'sha sarfda yoki nahvda yoki mantiqda, ayniqsa zamonaviy falsafaga oid bo'lgan kitoblarimiz bor. Ya'ni zamonamizdagi e'tirozlarni, zamonamizdagi islomga, dinimizga bo'lgan raddiyalarga berilgan zamonaviy kitoblar bor. Ashraf Ali Tahanaviy hazratlarining Al-intibahat al-mufida fi shubuhat al-jadida kitoblari yoki Hazrat Balampuriyning aytaylik Mabodiy falsafa degan kitoblari bor. Usul fiqhda ham Mabodiy usul degan kitoblardan foydalanamiz. Undan keyin Usul Shoshi Manor kitobi va Axsikanti rahimahullohning husomiy kitoblarini va Sodir Shariah rahmatullohi alayhi tavzih tarbiyah kitoblarini o'qitamiz. Aytadigan bo'lsak, bir necha soat vaqt ketib qoladi. Shunga qisqagina shun bilan kifoyalandim. Rozi bo'lasizlar.